Assalomu alaykum hurmatli xaridorlar. Mana ko'ringizlar, бордовый ko'ylak. Вечерний bu ham. Rosa chiroyli, krужевалari ham. Tepasi кружевной, pasti primo qilingan, bunaqa zapahli, yubochkaga o'xshab qilingan, lekin ko'ylak. Rosa chiroyli, kiyganda rosa chiroyli turadi mana. Guchalari ham o'ziga yarashgan. Mana qizimizga ham rosa yarashdi. 36-40. Assalomu alaykum hurmatli xaridorlar. Mana kukla qizimiz yana bitta chiroyli ko'ylagimizni, shu atpat va shu chiroyli ko'ylagimiz. Yangi yil bob, to'ybob qizlar. Ulguringlar, razmerlaring 36-42 bor. Yangi tovar. Rosa ham chiroyli turdi. Rosa qizimizga ham yarashdi. Tug'ilgan kunimga olaman buni ham deb turibdi. Assalomu alaykum hurmatli xaridorlar. Mana krasavitsa qizimiz chiroyli ko'ylagimizni kiyib ko'rdi. Rosa chiroyli, bu sveti ham rosa chiroyli. Qizlar, ko'ringlar, cho'ntaklari bor, удобный. Emizikli qizlarimizga ham bo'ladi. Keyin beremniga ham bo'ladi. Chunki mana bunaqa qilib belbog'ini tushirib orqaga bog'lasa, mana shunday. Assalomu alaykum hurmatli xaridorlar. Mana kofta yubochkamiz. Qishki, yazini yubochka. Rosa chiroyli. Cho'ntakchalari bor. 42 dan 36 dan 48 gacha. Mazza qilib kiyasizlar. To'yga ham kiysa bo'ladi, keyin har kunga ofisga, ishga, har kunga kiysa.